Prezident Mirziyoyevning Moskvaga g'alaba paradida qatnashish uchun kelganligi va Karimov taqiqlagan Georgiy tasmasini taqqanligi ijtimoiy tarmoqlarda keng bahslarga sabab bo'layotgan bo'lsa, o'zbekistonlik migrantlar bilan uchrashuvi ko'pchilikning e'tiborini tortdi. O'zbekiston prezidentining Rossiyadagi g'alaba paradi uchun tashrifi nimalarni anglatadi? Mirziyoyev o'zining prezidentlik faoliyatining eng avvalida shu qo'shni davlatlar bilan munosabatlarini, aloqalarini yaxshilash siyosatini boshlagan edi. Mana shu siyosatga izchil bo'lgan holda mana Rossiyaning Ulug' Vatan urushi g'alabasi deb nomlanadigan paradda qatnashishga qaror qabul qilingan. Chunki bu xatti-harakat Rossiya uchun, ya'ni Putin hukumati uchun ijobiy bir qandaydir qadam deb baholanadi. Chunki xabaringiz bor, avvalgi prezident Karimov bunday paradlarda qatnashmas edi. O'zbekiston hukumati uchun Rossiya bilan aloqani yaxshilash, ijobiy daraja ushlab turish uchun o'ta muhim. Iloji boricha salbiy, ya'ni keskin xatti-harakatlar qilmaslikka harakat qiladi. Chunki agar Putin hukumati bilan Mirziyoyev hukumati o'rtasida sovuqchilik tushib, ba'zi bir salbiy harakatlarga sabab bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonning himoyasiga hech kim tushmaydi. Ukrainaning himoyasiga ham hech kim tushmadi, Gruziyaning himoyasiga ham hech kim tushmadi. O'zbekiston ham mana shunday siyosat olib borishga, ya'ni real politik mavjud vaziyatdan kelib chiqqan holda shunday siyosatni olib borishga majbur. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Albatta, turli vatanparvar va millatparvar ziyolilarimiz uchun bu narsa yoqmasligi mumkin. Bu ziyolilarimiz o'z ishlarini davom ettirishlari kerak. Nima uchun eski kommunistik tizimdan uzoqlashish, mustabid tizimdan uzoqlashish, mustaqillikni mustahkamlash, yanada mustahkamlash va davlatchilik, kuchli davlatchilik g'oyalarini ilga surishda ziyolilarimiz davom etishlari kerak. Mirziyoyev esa u hozirgi vaziyatdan, hozirgi konfiguratsiya, siyosiy konfiguratsiyadan kelib chiqqan holda harakat qiladi. Shavkat Mirziyoyev Karimov taqiqlagan Georgiy tasmasini nega taqdi? Endi Georgiy lentasiga ikki xil qarash bor. Birinchidan, Georgiy lentasi deb bu Rossiya Chor imperiyasining nishonalarini, ordenlarini bir belgisi bo'ladigan bo'lsa, Ulug' Vatan urushi uchun gvardiya lentasi deb atalardi, agar adashmasam. Va u ko'proq shu Ulug' Vatan urush qahramonliklari ramzi deb ham sovet davrida tushuntirilardi. Hech qachon Georgiy lentasi deb nomlanmasdi. Bu turlicha talqin qilsa bo'ladi, albatta taqmasa bo'lardi. Undan ko'rasi O'zbekiston lentasini taqqani yaxshi edi yoki umuman taqmaslik kerak edi degan turli endi fikrlar bo'ladi. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Prezident mana shu vaziyatga kirib qolganda unga shu lentani bergandan keyin taqqan. Uni xayoliga kelganmi, kelmaganmi? Maslahatchilarga ham, bu siyosiy maslahatchilarni o'rnini ham mana shu joyda yaxshi ko'rsatadi. Naqadar shu Mirziyoyevning atrofida mana shu ramziy xar, balkim prezident bu narsani bir oddiy narsa deb qaragan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni Ulug' Vatan urushi davridagi gvardiya lentasi deb qaragan bo'lishi ham mumkin. Veteranlar hurmati deb qaragan bo'lishi mumkin. Uni yana boshqacha bo'layotgan talqinlari to'g'risida unga kim uni maslahat berishganmi? Boshqacha talqin bo'lishi mumkin. Ziyoli qatlam orasida norozilik uyg'otishi mumkin degan maslahatlar bo'lganmi, yo'qmi? Biz bu narsani bila olmaymiz. Mirziyoyev o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bilan uchrashdi, ularning yoniga bordi. Karimov esa ularni yoqtirmasdi. Bu Mirziyoyevning migrantlarga hurmati bor degan ma'noni anglatadimi? Endi bu uchrashuv kutilmaganda bo'lgan, ya'ni bir ko'z-ko'zga tushgan uchrashuvi. Bu o'rinda Mirziyoyev o'zini migrantlarni ko'rmaganga olish umuman imkoniyati bo'lmagan. Endi albatta, agar to'laqonli uchrashuv bo'ladigan bo'lsa, muloqot asosida uchrashuv bo'lgani yaxshiroq bo'lardi. Umid qilamizki, bunday uchrashuvlar yanada yaqinroq bo'ladi, ya'ni muloqotga asoslangan uchrashuv bo'ladi. Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'yib qaytayotgan Mirziyoyev yo'l yoqasidagi politsiya xodimlari to'sib turgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining yoniga bordi. Qo'l siltadi, salomlashdi, ammo o'zaro suhbatlashishmadi. Moskvadagi muhojir Abbos Akrom prezidentdan migrantlar O'zbekistonga butunlay qachon qaytishini so'rash uchun uni juda kutganini bildirdi. Meni Mirziyoyevga savollarim bor edi. O'sha kelishi aniq bo'lgandan keyin men kutishni boshladim. O'zimni qiziqtirgan savollarni berish maqsadida Mirziyoyev bilan ko'rishishni niyat qildim. Daje savollarni telefonimga yozib olgandim. Aytmoqchi edimki, nega
deklaratsiyaga, ya'ni amaldorlarning deklaratsiyasiga prezident va uning oilasi, deputatlar va hokimlarning byudjeti ko'rsatilmasligi, ya'ni amal qilmasligi qonunda. Shuni so'ramoqchi edim, birinchi savolim, ikkinchisi migrantlarga qandaydir nima deydi? Bu yerda hayotini yaxshilash va huquqiy va ijtimoiy himoyalashni so'ramoqchi edim. Bu qachon amalga oshadi degan maqsadda. Afsuski ko'risha olmadim. Devletdagi odamlarni ko'rdim barchasi. Fursatdan foydalanib kamchiliklarni aytish o'rniga, ya'ni nima deydi, maqtashi bilan o'varib yotdi ham. O'zbekistonda ham, bu yerda ham shu ahvolda.